hayot tasodiflardan iborat. Birgina e'tiborsizlik yoki beparvolik ham hattoki inson hayotiga nuqta qo'yishi mumkin. Bunday holatlarning aksariyati so'nggi vaqtlarda yo'l transport vositalari bilan bog'liq bo'layotgani hech kimga sir emas. Birgina Toshkent shahri misolida oladigan bo'lsak, joriy yilning 9 oyi davomida poytaxt ko'chalarida 700 dan ortiq yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Buning oqibatida 92 nafar fuqaro vafot etgan bo'lsa, 793 nafar esa jarohat olgan. Ushbu holatlarning 300 ga yaqini aynan tezlikni oshirish oqibatida kelib chiqqanini statistik ma'lumotlar ham tasdiqlamoqda. Hayotimizda bo'layotgan yaxshi yangiliklar. Hozirda odamlarda avtomobillar sonining oshayotganini hisobga oladigan bo'lsak, poytaxt yo'llarida tezlikni oshirishning imkoni yo'qligini barchamiz his qilmoqdamiz. Lekin shunda ham o'zidan boshqalarni pisand qilmasdan ko'cha faqat o'zinikidek. Xohlagan tezlikni bosadigan uchar haydovchilar hanuzgacha o'ziga tegishli xulosa chiqara olmayapti. O'tgan kuni Chorsu jarima maydonchasiga keltirilgan mana bu qora rangli Gentra 2 yil davomida rekord darajada 60 dan ortiq qoidabuzarliklarni sodir etgan. Ularning aksariyati esa tezlik bilan bog'liq. Haydovchi ushbu avtoulovning qidiruvda ekanligi va boshqa qoidabuzarliklarni ham yashirish maqsadida turli usullarni o'ylab topgan. Hozirda jarima maydonchasida mehmon bo'lib turgan ushbu Gentra nima sababdan davlat raqamisiz keltirilgan deb o'ylaysiz? Bu qayerda ishlab chiqarilgan? Moskvada. Moskvada? Qachon kirgan O'zbekiston Respublikasiga? 2-chi yo 3-chi uchib keldim. O'shanda kirganman. 6-oktyabr kuni Chilonzor tumani Beshyog'och ko'chasida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan shubha ostiga olingan avtomobil raqami har qanday kishining e'tiborini tortadigan darajada edi. 01007SSS. Xodimlar planshet orqali ushbu raqamni tekshirgan vaqtida mazkur davlat raqami O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi ro'yxatida yo'qligi aniqlangan. Transport vositasini ko'zdan kechirish jarayonida avtomobilning old va yon orqa oynalari tusini o'zgartirilgan, ya'ni ko'rinishini cheklaydigan qoraytirilgan plyonka bilan qoraytirilganligi hamda maxsus ruxsatnomasi yo'qligi ham ma'lum bo'ldi. Undan tashqari transport vositasining ichki tomonidan old oynasining tepa qismida miltillovchi chiroqlar hamda old panelinda miltillovchi chiroqlar o'rnatilganligi hamda tovush kuchaytirgichli kamera o'rnatilganligi ma'lum bo'ldi. Voqea joyiga yetib borgan tezkor tergov guruhi tomonidan olib borilgan surishtiruvlar natijasida shu narsa ma'lum bo'ldiki, avtoulovni soxta raqam bilan fuqaro Shohjahon Farruxxonov boshqarib kelgan. Haydovchidan ushbu avtomashinaga tegishli bo'lgan davlat raqam belgisini taqdim etish so'ralganda, haydovchi avtoulovdan 01A175AA bo'lgan davlat raqam belgisi va transport vositasining qayd etish guvohnomasini taqdim etdi. Taqdim etgan hujjatga asosan transport vositasi kuzov va dvigatel raqamlariga solishtirilganda, ushbu davlat raqam belgisi bu mashinaga tegishli emasligi ma'lum bo'ldi. Bu mashinaning asl davlat raqami 01M710ZA ekanligi va onasiga tegishli ekanligi aniqlandi. Haydovchi javobgarlikdan qochish maqsadida ichki ishlar xodimlariga yolg'on ma'lumot berdi. Haydovchidan 01A175AA davlat raqamiga tegishli bo'lgan transport vositasi qayerda ekanligi so'ralganda, transport vositasi o'zi yashash xonadonida ekanligini aytdi. Xonadoniga borib, Lacetti rusumli transport vositasi tegishli hujjatlar bilan solishtirilganda, haqiqatdan ham ushbu avtomobil 01A175AA davlat raqamli transport vositasi ekanligi aniqlandi. Ma'muriy amaliyot bo'limidan tekshirilganda, bu transport vositasida 60 kun muddatdan o'tgan, 30 dan ortiq yo'l harakati qoidalari buzilishi bilan bog'liq bo'lgan jarimalar mavjudligi hamda qidiruvda ekanligi ma'lum bo'ldi va avtoulov vaqtinchalik saqlash uchun jarimadonga joylashtirildi. Ko'rib turganingizdek, haydovchi doimiy ravishda yo'l harakati qoidalarini buzib kelgan. Tezlikni oshirganligi va boshqa qoidabuzarliklari kuzatuv kameralarida qayd etilmasligi uchun turli nayranglarni o'ylab topgan. Bitta transport vositasiga 3ta davlat raqamini almashtirib taqib yurganligini yana qanday izohlash mumkin? Xalqimizda ko'za kunda emas, kunida sinadi deb bejizga aytilmaydi. Qoidabuzarlar qanchalik yangidan yangi nayranglarni o'ylab topishmasin, ularning qilmishlari baribir fosh etiladi va javobgarlik muqarrarligi ta'minlanadi. Bundan tashqari haydovchi Farruxjonovning onasiga tegishli bo'lgan davlat raqami 01M710ZA transport vositasida ham 60 kundan o'tgan bir nechta yo'l harakati qoidalari buzilishi bilan bog'liq to'lanmagan jarimalari mavjudligi, aynan shu transport vositasiga soxta raqam taqib yurganligi aniqlandi va ushbu avtoulov ham vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi.
qora rangli Lacetti rusumli davlat raqami 01A175AA bo'lgan transport vositasining faqatgina orqa yon oynalarini tusini o'zgartirib haydash uchun ruxsatnomasi borligi sababli haydovchi Farohjonov ushbu davlat raqamini ikkinchi avtologiya, ya'ni haqiqiy davlat raqami 01M710ZA bo'lgan transport vositasiga taqib yurgan. Vaholanki 01M710ZA davlat raqamli transport vositasining oynalarini tusini o'zgartirishga ruxsati bo'lmagan. Shuningdek, haydovchi soxta raqamni 3 kun avval Moskva shahrida yasattirib kelganligini ma'lum qilgan bo'lsa-da, aslida soxta 01007SSS raqami joriy yilning sentyabr oyida ham poytaxtimiz ko'chalarida harakatlanganligi kuzatuv kameralarida qayd etilgan. Hozirda soxta 01007SSS raqami bo'yicha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi tomonidan ekspertiza tekshiruvlari o'tkazilmoqda. Shunaqa xato bo'lib qoldi boshqona. Xato qilmayman, bilmagan edim bunaqa bo'lishini. Albatta, bu noto'g'ri, bu O'zbekiston Respublikasini bu ma'muriy kodeksiga ham, jinoiy kodeksiga ham to'g'ri kelmaydi. Bu shu bo'yicha javobgarligi tortiladi. Shu anaqani sodir etgan fuqaro ham yo'q, albatta u. Hozirda mazkur holat yuzasidan Shohjahon Farruxxonovga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 126-moddasi, ya'ni transport vositasi oynasining tusini ruxsatnomasiz qoraytirish, 125-modda intilovchi chiroqlar hamda tovush kuchaytiruvchi karnay sirenani noqonuniy o'rnatish bilan tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi va bundan tashqari Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan avtomobil transport vositalarini davlat raqamlarini qalbakilashtirish hamda undan foydalanish holati yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda mazkur jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi haydovchilarga javobgarlikdan qochish uchun turli usullardan foydalanmaslikni, aksincha belgilangan tartib qoidalarga amal qilishlarini so'rab qoladi. Bu bilan siz nafaqat o'zingiz, balki atrofdagilar hayoti va sog'lig'ini ham saqlab qolgan bo'lasiz.